Bilan topib chiqing, bo'lmaydi. Nima desam bo'lar ekan? Jang bilasan-ku, bitta ijodda ketayotganim yo'q men. Ham motivatsiya, ham jang. Ikki tomonlama ozroq qiynayapti odamni. Nima, kallani qo'yolmayapman-da, настрой bir joyga qo'yolmayapman. Ha, yo'q. Lekin Ko'rding, 2026, 2026ga shunaqa bitta bomba qilib chiqaman hali, nasib bo'lsa, bitta niyatlar bor. Rejalar bor. Chiqmaydimi endi? Tish Ha? tish chiqmaydimi endi bu yerda? Tish tushib qoldi. Tish tushib qoldi, yana qo'ydirdim, yana tushib qoldi. Ani Bobur aka ham sizga havas qilib oldirib tashlabdi jinni. Qaysi Bobur aka? Hali. Kim edi ular? Qaysi, ana Qashqadaryolik Bobur akami? Men bilan piyoda turadi, rosa negativ bo'lib chiqdi. Samarqandlik. Ha, boya Bobur akami? Orqangdan o'sha odam yomon, juda yomon ko'rib qoldim, lekin men oldimdan chiqib qolsa, chap qo'l zarbadan jeydi. Chap qo'l zarbadan jeydi. Gap yo'q, jasad. Men Ey, молодец lekin. ham oldim, Damas. Hech kimga yo'l bermayapman. Kimga yo'l bermayapsanmi? Moshin. Ey, sen Tracker oldingmi? Nima olding? Damas. Kimga yo'l bermayman deb. Tracker nima bo'ldi? Tracker. Tracker olding-ku bitta Tracker. Odamlar Tracker Damasga deyapti, duo Tracker. Odamlar Damasga duo qilganman deb turib oldi. Damasga qaytib Bo'lkadan deydimi? Nima deydi Damazni? Bo'lkanon, ha. Endi bizga bo'laveradi endi. Yo, yaxshi. Damas zo'r mashina. Damazda qanchadan qancha odamlar ro'zg'orini, oilasini terbatyapti, bola chaqasi kuni kechyapti. Damas nima, vodiyda legenda mashina, haqiqatdan tan berish kerak. Legenda, haqiqatdan legenda mashinada, tan berish kerak. Damazga gap bo'lishi mumkin emas. To'g'ri, Cobalt paxta mashina bo'lishi mumkin. Gentra uchar kaptar bo'lishi mumkin. Lekin haqiqatdan legenda, Damas legenda. Keling, Toshkentga ber, ketamiz. Ko'pchilik endi yana piyoda boring debdi. Menga bo'ldi deyapman. Ronaldoni Hindistonga oldiga piyoda bor. Yo'q, Hindistonga 10 ta davlatda aylanaman-da. Yo'q, piyoda Piyoda borib yotma endi. Oyog'im varikoz bo'lib qoldi. Tomir O'zi mana mana deysiz. chiqib ketib qoldi tomir oyog'imdan. O'zi ancha charchab qolsan, birinchi ketayotganingda вообще baquvvat eding. O'sha. Va 62 kilo edim, 50 kilo bo'libdi. Bir qopim bo'lib qolibsan. Voy bilan. Tracker nima qilding Trackerda? Trackerda Damasni olib keldim. Motivatsiya bering deydi-ku. Tracker uyda turibdimi o'g'lim? Yo'q, Damasni olib keldim, Damasni. Ha, xalq lekin Damazni mining dedi ya, hamma Damazni oling dedi ya. Yo'q, ana telefon qilibdi, qarang. Yomon xursand bo'ldim lekin Tracker olganingni eshitib yomon xursand bo'ldim lekin. BMW olamiz inshaalloh. BMW, Alloh BMW, Alloh. Gelik. Gelik olish kerak, Gelik, Vilik, Assalomu alaykum. Vilik olish kerak. Xudo xohlasa 250 ming dollar dedi. Jonim, Ha, Gelik deydi-ku, Gelik, Vilik. telefon bor. Mekasi yetib qoldida. Yog'ilin. Biroz срочно. Ronaldo mana chet elga chiqib ketishadi. Ronaldo bilan qachon ko'rishasan? Shunday yuzma-yuz ko'rishasanmi? Ha, inshaalloh. 2026ga. Konor Bitta boyag'i. Qaysi? Salom aytib qo'yarsan. Ronaldoga bera olasizmi? Ronaldoga bitta salom. Давай. Ha, Ronaldo salom aytib qo'yarsan. Videoni ko'rsataman. O'zbekiston nomidan. Qarang hozir. Nasib qilsa O'zbekiston nomidan. Hozir sizga Oniga borib turib anaqa Aytgani shuning uchun bor. Men ham qilolaman, menda ham talant kuchli. Men ham qilolaman. Qilaymi? Qilaymi? Hozir chayqay bola. Chunki chiqib tushyapsiz-ku. To'kilib ketmasin. O'zbekiston chegarasidan chiqyapsiz, yana qaytyapsiz. O'shanda demak yana blok bo'lar ekan. Va balki chiqib ketib qolishingiz mumkin. Shunaqa qilamiz. Rossiyadan turgan O'zbekistonda emas. Nega? Ha. Misol Qiyin. Rossiyada telefon Qiyin, o'tiryapti, qo'lda. Ochtiryapti, ochtirgandan keyin tamom. Xohlagan joyga chiqsin. Man bilmayman. Senda bar talant borda, bu narsada talant borda. Har kim ham qilolmaydida. Yo'q, tug'ma talant borda. Tug'ma talant bor. Mana menda ham tug'ma talant bor. Mayk Taysonga o'xshayman. Rosa keyin yana agar mabodo chiqmaysiz, a? Osingda ijod qiling-da.